Скидка ni bo'lmasa, hamma kutgan. Yungli, yungsiz, натуральный tahorat tushadigan mahsulotlarimiz keldi. Скидка da. Hamma qishda oshirsa, biz tushiramiz narxi. Hamma kutgan joyi. Narx. Скидка ni bombasi, yubka mahsulimizni кожаный si 150 ming so'm. Мех lisi 200 ming so'm qilib beramiz. Mana ikki xil mahsulimizni yungsiz, yungli. Hozir man sizlarga ikki xilini, ikkalasini ham обзор qilib ko'rsatib beraman. Birinchi navbatda yungsizini ko'rsatib beraman. Hamma so'ragan tahorat tushadigan echki teri bo'lgan mahsulimizni. Sifatiga garantiya beramiz, качество siga gap yo'q. Buni birinchi navbatda ochamiz. Mana замок lari bor, o'zini замок lari ham qulay, жабра lari bor. Замок ochilib ketganda ham tahorat tushadi. Ma'nosi shunda o'zi. Buni ichini ko'rsanglar, mana toza teridan bo'ladi, echki terisidan bo'ladi. Качество si bomba, gap yo'q. Ko'rinishlari ham вообще zo'r. Endi sizlarga ichi yunglisiga o'tamiz. Bu ham Gloria brendimiz. Echki teri usti, натуральный кожа, tahorat tushadigan. Buni ham xuddi замок lari bir xil ochiladi. Ochilganda xuddi bunda ham жабра si bor. Yaxshi tarafi, hamma so'raydigan issiq bo'lsin deyishadi. Ichi мех bo'ladi, искусственный мех. Yumshoq, issiq. Ushagan hamma yog'i bir xil. Качество siga bomba. Ikkalasini размер i ham 36 dan 45 размер gacha bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Maxsus kanaliga a'zo bo'linglar обязательно.